7-Zabur. Benyamin qabilasidan bo'lgan Kushning qilmishlari tufayli Dovudning egamizga aytgan marsiyasi. Senda panoh topaman, ey egam Xudo. Payimga tushganlardan xalos et, qutqar meni. Yo'qsa ular meni sherday g'ajib tashlaydi. Burda-burda qiladi, hech kim meni qutqara olmaydi. Ey egam Xudo, agarda kimgadir nohaqlik qilgan bo'lsam, do'stimni dushmaniga sotgan bo'lsam mabodo, g'animimni sababsiz talagan bo'lsam, ha, agarda u ishlarni qilgan bo'lsam, dushmanlarim taqib qilsin, tutsin meni. Tanamni tuproqqa qorsin, jasadimni yerga tashlasin. Qani g'azabingni sochgin, ey egam, qo'zg'al yovlarimning qahriga qarshi. Ko'rib adolat qilgin. Xalqlarni atrofingga to'plagin. Balandagi taxtingda o'tirib, ular ustidan hukmronlik qilgin. Ey egam, oliy hakam o'zingsan. Sen xalqlarni hukm qilasan. Ey yuksalgan egam, hukm paytida yuzimni yorug' qil. Bilasan-ku, solihman, begunohman. Fosiqlarning yovuzligi barham topsin, solihlar barqaror bo'lsin. Ongu yuraklarni sinaguvchi sensan, ey odil Xudo. Mening qalqonimdir yuksalgan Xudo. Pokdillarga u najot beradi. Adolatli hakamdir Xudo. Qabihga u doim g'azabini sochadi. Agar inson tavba qilmasa, Xudo qilichini charxlaydi, kamonini tayyor qilib turadi. Qirg'in qurollarini shay qilib qo'ygan, olovli o'qlarini tayyorlab qo'ygan. Ana qabihlar qabihlikdan urug' orttiradi. Dardu balolardan homilador bo'ladi. Oxir oqibatda yolg'onni tug'adi. Ular chuqur qaziydilar, ammo chohga o'zlari qulaydilar. Ularning dardu balosi o'ziga qaytadi. Zo'ravonligi o'zlarining boshiga yetadi. Egamizga adolating uchun shukr deyman. Egamiz Xudoyi taologa hamd u sanolar kuylayman.